birinchi marotaba murojaat qilganimda tekshirib ko'ramiz siz nimaga YouTube'ga chiqdingiz deb mani ular o'zlari tekshiramiz deb qaytarishundi mana yana 4 oy bo'ldi boshqa bizani dushmanimiz ham yo'q yana sizga murojaat qilishga majbur bo'lyapman o'zini osgan degan xulosaga men mutlaqo noroziman o'ldirilgan kim o'ldirgan buni topib bersin shundan boshqa hech kim bilmaydi boquvchim mani yonimda turadigan erkagim shu edi yuz foiz bolamni o'ldirtirgan no odam mavlida shirnazarova assalomu alaykum hurmatli prezidentimiz ikkinchi marotaba murojaat qilishga majbur bo'ldim birinchi marotaba murojaat qilganimda tekshirib ko'ramiz siz nimaga youtubega chiqdingiz deb mani bular o'zlari tekshiramiz deb qaytarishuvdi mana yana to'rt oy bo'ldi to'rt oydan beri man prezident qabulxonasiga virtual qabulxonaga 4 marta chiqqanman 4 martadan birontasiga manga shaxssabiz prokuraturasi yo shaxssabiz ichki ishlari biron marta kelib holimdan ham xabar olmagan и biron marta ham mana shunday bo'libdi, biz tekshiryapmiz hali ish yakunlagani yo'q ham degani yo'q borsam ketavering biz ishni ko'rib chiqyapmiz deb qaytar yorgan. 2021 yil o'n beshinchi oktyabr kuni qizimdan uchta dollar pul olgani ma'lum bo'lib mavlida nazarova o'sha qo'limda ishlayotgan ayol shu pulni so'ragani qizim borganida men o'zi yonida edim u yo'q men pul olmaganman man pulni olib kelib onangga berganman deb shantajlik qilib o'zini o'zi uzun jarohat yetkirib urib ekspertizadan o'tib bizni sudga olib bordi uni uchastkavoy bizga yo noto'g'ri ma'lumotni berib unga esa yonbosib hamisha ishini bitirib kelmoqda uchastkavoy otabekni qo'liga nimadir dalil isbot bordirku shuncha yugurib yuribdi man ekspertiza xodimlari doktorlar bilan uchrashganimda doktorlar tergovchi bilan gaplashing şey. biz borini o'tkarib yuborganmiz endi sizga tushuntirishni hojati yo'q deb javob berishdi man tergovchini oldiga kelganimda tergovchi puliz bor pulizga advokat yollab kiriting sizga pul ko'pku deb manga duhx popisa qilib chiqrya tinglashni ham xohlamayapti man hozir endi oxiri yana ham prezident qabulxonasiga o'zim bormoqchiman agar shundan ham natija chiqmasa keyin bormoqchiman nima qilishni bilmay yana ham shularga murojaat qilib sizga murojaat qilyapman hurmatli prezidentimiz iltimos sizdan bizga yordam bering o'g'limni telefon raqamlari ochirilganda o'g'limni telefon nomerlaridan nomeriga ming marotaba telefon qilib bezovta qilgani o'g'limni telefoniga o'ynatib man nasibaman deb yozgan sapshina va e, gapirgan gaplari chiqib kelyapti man sizni yaxshi ko'raman soat nechiga uylaringda odam bo'ladi degan nechiga u'yga bo'lasiz degan xullas bizani uyimizdagi hamma sir asrorlarni bila olib o'g'lim orqali uyga kelib o'g'limni yakkaligidan foydalanib ishni i̇şte o'zini rejasiga oshirib ketgan boshqa oxirgi marta gaplashgani ham shu o'g'limni boshqa bizani dushmanimiz ham yo'q boshqa biza, biza hech kimdan ko'rmaymiz buni shu shernazarova movlida hamma narsaga o'zi boshlab o'zi nihoyalab hozir ham o'zi sud ekspertizasini ham o'zini o'zi urib borib ekspertizadan o'tib tergovchini oldiga kirib yana aqqa sud zaliga kirib turib bizga tuhmat qilmoqda nahot bir onani bolasi 25 yoshar yashar bolasi o'lib yer tagiga asosi bir dalil isbotsiz o'tib ketadida bitta ko'kargan joyini o'zi ko'kartirib joyi bilan chiqib sud zaliga hammani o'ziga qaratib o'tirsa yuribdi hech qanday hech joyga hech qilgani yo'q yana sizga murojaat qilishga majbur bo'lyapmanki shu ishni chuqurroq ko'rib chiqib bizga yordam berishingizni so'rayman chunki uchastkaviyni qo'li bor deganimga sabab Iı, bizni qo'limizga ishlay yurgan payti doim uchastkavoy otabek bilan telefonlashib nima пробlemai bo'lsa otabek bilan hal qilgan man o'ylaymanki shu ekspertizaga ham bizni uchastkavoyimiz bormagan lekin otabek hammadan illay borib şey o'sha yerga turgan ekspertizani shu bola yopgan yo organga biror nima berib yoptirgan deb o'ylayman bo'lmasa haligador chiqib kelardi mani yo akam yo ukam yo tog'am yo amakivachcham organda ishlamaydi agar organda odamim bo'lganda edi haligador bu ishim hal bo'lib chiqqan bo'lardi man yolg'iz onaman ikki nafar farzandim bir kelinim nabiram bor edi lekin buni ham o'g'limni mana o'ldirib ketishdi to'rt oydan beri man qotil izlab ko'chalarda sarson sargardon bo'lib yuribman o'zini osgan degan xulosaga man mutlaqo noroziman chunki bola bunday ishni qilishga am noloyiq bitta o'g'il uy joyi tayyor hamma narsasi mavjud qiyinchilik bilan uyda uylarni qurib joylashtirib bo'lgan edi endi uni yashayotgan payti keluvdi necha pul ishlasa ham arvadan o'zi ishlab o'zi chiqib ketgan hech hechham birovni bir so'm puliga xiyonat qilmagan yo o'g'irlik yo boshqa yo'llar bilan pul topmaganmiz bizni ruzg'orimiz o'zimiz birov bilan ishimiz ham ertalab chiqib ketamiz kechga kirib kelamiz davlat ishida gap o'zimni ishim ham soliqdan o'tganman har oy soliq to'layman ijara to'lovlarini vaqti vaqtiga to'lab boraman shundan ottirib ro'zg'or qilib yig'ib bola chaqa boqqanman va yig'ib shu bolalarimni uy joy bilan ta'minlamoqchiman man ko'chada qolgan paytimda ham prezidentga murojaat qilmaganman chunki ikkita oyog'im but ikkita qo'lim but man baribir uy o'zim qilaman deb o'z kuchimiz bilan shu uyni qurib bitkarganmiz sizdan iltimos shu ishimizda faqatgina shu bolamni xotinlarini topishda işte yordam bersangiz man qonun borligiga o'zbekistonda qonun borligiga ishonaman hozir hamma shaxsabiz chappa qaragan organ odamlari ham prokuratura tergovchisi ham uchrashgisi kelmaydi gaplashgisi kelmaydi man kecha majbur bo'ldim oltinchi noyabr kuni kirib nima gap oxiri mana nihoyasiga yetdilaringmi shuni bilaman deb kirganimda Uh, manga uh, advokat yollang puliz ko'pki sizda deb xurshid udag'aylab, qo'lini shop shop qilib gapirib ichkariga kirib ketdi Men to'palon qildim chiqmoqqa gapir manga nimaligini aytib ber eshitay işte, mayli deganimda men hech qanday anovim yo'q erta dushanba kuni kelib ekspertiza xulosasini olib keting deydi nimaga a bular davlatni odamlari xalqni murojaatini tinglash bilan xalqni dardini tinglab yechim topib berish uchun qo'yilganku bular esa bizga noto'g'ri muomala qilib kirib ketyapti nahot qonun yo'q bo'lsa nima qilishni ham bilmay qoldim prezident qabulxonasiga boray desam uydagi ikkita bolamni o'ylab hech joyga chiqolmay qoldim bularni ham ko'rib yonimga olib olib yuribman chunki mana tuhmat qilib qizimni ustidan ham hozir ariza sudga murojaat qilingan qizim hayotga birovni urmaydi birov bilan to'g'ri muomalada bo'lib chiqib ketadi Ha, biz 13 oktyabr kuni keldi va to'ron mahallasiga borib uni yashayotgan joyiga borib mahallasini işte uchta dollar olganini va uchta işte dollarni qaytarmaganini u ogohlantirib kelgan keyin men aytdim balam akang shunday bo'ldi lekin biz og'zimizdan hali hech nima chiqqani yo'q uchta dollar pulni o'ylab san asab bo'lyotman ha mayli lekin tepada xudo bor aprel oy mandan 6 million pul so'radi de. ona dedi 6 million dedi pul berib turing menga dedi kuyovizdan pul kelsa beraman dedi keyin men aytdim menga unday katta pul qo'limga turmaydi bilasan kunlikni kunlik yig'ib shu ukang uy joysiz yuribdi o'shanga uy joy qilib beraman dedim lekin u ukasi bilan gaplashib telefondan qizim bilan gaplashib 3 e, ta dollar pul qizim tashlagan tashlagan qog'ozlari turibdi e, keyin u bo'yiniga hozir olmay taziya kuni ham даже qizim so'ramagan shuni ketgunicha ho'p telefon qildi telefonni ko'tarmadi bahona qildi telefonni ko'tarmay keyin qizim ketdi qaytib ham kelib ketishga bilet olgan edi ketdi qaytib keyin youtb chiqqan videoni ko'rib qizim keyin ya mandan ham pul qarzi bor edi shunchalikka boribdi akamni shundan boshqa hech kim demay o'ldirtirmabdi deb u qaytib kelib turib pulni so'radi mahallasiga borib ogohlantirib keldi kechqurun keyin boraman dedi borma balam dedi bo, boraman oyi dedi janjal qilmayman faqat ogohlantirib kelamiz dedi shernazarovani qaynukasi manga telefon qilib man uni yomon gaplar bilan haqorat qilganimni aytdi lekin bu gapni hammasi noto'g'ri chunki men ularni ro'zg'or Borini, uy echisini kimligini bilmayman faqat qo'limda ishlayotgan ishlayyurgan va mavuldani tanirdim keyin man ham to'xta man ham boraman man ham aytaman man nima debman u haqida deb bordim qo'shilib bordim qo'shilib borganimdan keyin uyni darvozasini tashqarisidan qulflab qo'ygan uyni ichidan ham quflagan uyni uchinchi qulfga o'zlari yotgan televizor lip lip o'chib yonmoqda edi biz taqillatdik chiqmadi keyin qaytib qaynnasini ovsininikga o'tdik firuzapa opa firuzapa shunday shunday ahvol sizda ham shunday yomonlagan qaynbukasini ham mani bu yilda umuman aloqam yo'q man sizlarni tanimayman shu orqali taniganman man sizlarni oldlaringizdan o'tyapman man, man, man. man haqimda yomon gaplar tarqatmasin qizimni noto'g'ri fikrlar bilan qaynbukasiga aytgan qizim mana mana shu qizim mani mana hijobda yuribdi boshidan ro'moli tushmaydi lekin buni haqida ham ko'p gaplar gapirgan buni qanday qilib yetkirasiz deganimda o'n besh kundan beri man gaplashmayman o'tmayman harar zamon o'tib ha deyman dedi ho'p onajon mayli xayr biz ketdik shu gaplarimizni aytib qo'ying deb chiqib kelgunimizcha u gapni poylab o'tirib tib chiqib keldi uydan keyin chiqib kelgandan keyin yaxshimisiz apa dedi Men sizga pul beruvdim, pulimni bering dedi shundoq deganidan rumoliga tarmashdi ro'molini shunday totib, shunday kallasini egib "Sen nimaga yolg'on gapirasan Men sani pulingni onangga berganman deb yana ham xuddi oldin o'g'lini onliga mani yuborgan deganda, qizimni ham xuddi onasiga berganman deb tuhmatga qo'ydi keyin men aytdim o qo'yib qo'yor dedim xullas qizimni ajratib olib keldim shu payt u o'rnidan turib sochlarini yozib rumolini yechib olib ustidagi narsalarni otib o'zini urib "Men otabekni yo'q qilaman otabek agar shularni yo'q qilmasa deb shularga chora ko'rmasa deb baqirib keyin o'sha qaynog'asi ket uyingga mani uyimni ola janjal qilma deb haydab bi yubordi biz indamay qaytib keldik qaytib keldik uni hech kim urgani ham yo'q hech kim unga tazyiq ham o'tkargani yo'q lekin buni u sud zaliga borib o'zini urib sonlarim ko'kargan deb ekspertizadan o'tgan soniga hech kim qo'lini ham teydirgani yo'q hech kim guvoh ham yo'q man olib borgan bo'lsam o'zim qaytarib olib keldim qo'lidan ayiri oldim betlari chizilgan qo'llari shunday nimtalangan qizimni olib keldim ro'mollari itilib ketgan edi lekin ek biz ekspertizaga bormadik chunki uyoldik borib uchastkavoy otabekka hamma narsani boshdan oyoq yozib berib tushuntirib keldik sud zalida esa uchastkavoy otabek unga qonunni har taraflama o'rgatib o'sha yerda o'tirib gap o'rgatib olib kirib chunki bular ham hamtovoq o'g'limni o'limida ham bularni qo'li bor Men 100% garantiya beraman madrasalardan borib so'radim qorilar bilan uchrashdim Uni osgan balani ko'ziga birinchi bo'lib qon quyiladi deb madrasa imomlari manga savol javob qilishdi qo'l bo'ynida borganmi dedi yo'q dedim qanday holatda qo'llarni qo'llari tushirilgan de dedim bola o'zini osmagan dedi bola chalajon holatda de osilgan dedi bolani man aytdim bolani orqa miyasiga tayoq bilan urilgan nima bilan bo'lsa urilgan bola yiqilgan dedim yiqilgan turishida oldidagi ovqati qolib ketgan dedim olib borib bola ilingan dedim man uni yuz prosen garantiya beraman bolam bu ishni qilmagan bolamni o'ldirib ketishgani aniq lekin hamma bu ishni yopmoqda ekspertizasi ham prokuraturasidan ham noroziman bu ishni yopmoqda ko'rib chiqqanni o'rniga meni tinchlantirib opa ko'ramiz" dedi, lekin 4 oydan beri biron marta uni tergovga chaqirgani yo'q bir marta chaqirib tushuntirish xati yozib olgan xolos lekin bolamni jinni ненормальный degan oldin ham aytib o'tganman bu gapni o'sha gapiga manga javob bersin birinchi o'rinda bolamni jinnilik haqida manga dokumentlarini topib bersin keyin ikkinchi o'rinda qanday qilib o'ldirilgan kim o'ldirgan buni topib bersin shundan boshqa hech kim bilmaydi hech kim bilmaydi man hech kimdan gumonim yo dushmanchiligim yo'q boshqa shu kelgan oxirgi marta yigirma ikkinchi iyul kuni uyimga yigirma uchinchi iyul kuni bolamni o'ldirib ketsin mana toshib bekzodjonni ikki ming o'n oltinchi yil <laughs> <laughs> uylangan <laughs> Uh, kuyovlik rasmi man yonida mana shunday devday ayol edim mana to'rt oydan beri man sob bo'lib qoldim chunki haqiqatni izlab haqiqatni yo'liga chopib man charchadim vetual qabulxonaga ham mana to'rt marta chiqqan bo'lsam faqat haqiqatni izlab chopyapman mayli nasib bo'lsa xudo o'ldirmasa man borib prezident bilan ham uchrashish niyatim bor qonun borligini va qonuniy chora bularga ko'rilishini istayman sizlardan iltimos mani o'g'lim kasal yo ruhiy kasal yo jinni yo ненормальный emas edi mani boquvchim mani yonimga turadigan erkagim shu edi to'rt oy bo'ldi bu mana yerda tagiga yotibdi lekin bu jinoyatchi qotillar yuribdi nima qilay qanday qilib chiday bunga man terganglar deb tergovchiga borganimda de. tergovchi man qandayga har kuni chaqirib tergaveraman uni ertaga o'zini osib qo'ysa man nima deb javob beraman degan gaplari telefonimda de yozilgan bular isbotlashim uchun dalil sifatida yozdira olganman sud zalida ham bo'lgan tergovlarni hammasini telefonimga yozib chiqqanman gaplarimga javob beraman yuz foiz bolamni o'ldirtirgan odam mavlida shernazarova bunga qonuniy chora ko'rib berishlaringizni istayman sud zalida aytgan gaplarimni hammasini o'zim bo'ynimga olaman Men o'zim aytganman sud tanaffus e'lon qilamiz nimaga buncha gapirasiz dedi hech ona manday bo'lmasin ona sifatida meni 1 minut eshitsangiz maylimmi deb rasulova laziza bilan oxirida ham gaplashib chiqib keldim Balki meni qaytib ko'rmasiz, lekin bolamni haqiqatdan ham shu ayolni qo'li bor o'ldirilishida shuni menga yuzaga chiqarib berishlaringizni istayman deganimdan keyin prokuraturaga boring dedi prokuraturaga kelganimdan keyin ichki ishlarga boring dedi qayerga boray qayerda sarson sargardon bo'lay yana necha joyga boray shahrsabizda qonun qoida qani tinglovchilar qani mani hech kim tinglamayapti kelinim borsa siz hech işte nimani bilmaysiz ketavering deb kelinimni chiqarib yuboradi sud zaliga manga uh, uni jabrlanuvchi qilib ko'rsatyapti bittagina ko'kargan joyi uchun lekin manga tayyaurgansilar davoingdan o'tasanmi deb uni buni unioypi nahot u bitta ko'kargan joyiga davosidan o'tmasada man bolamni yerga qo'yib turib shuni qo'li borligini bilib turib qanday man chiday qani qonun hurmatli prezidentimiz man yana bir bor yana sizga murojaat qilamanki shuni ishni işte, topilishida işte, qotillarni topilishida işte, yordam bering man haliham qonundan umidgorman mayli bu yer tinglamasa ham tepadagilar portallar tinglar degan maqsadda kecha yana oltinchi noyabr kuni mingga ming raqamiga yana chiqdim iltimos sizlarda bir ona bolasidan yigirma besh yoshga kidirib ajralishini o'zi bo'lmaydi lekin man hamma taraflarni surishtirib tekshirib hamma bilan murojaat qilib tinglab dalil isbotlar yig'ib bolamni yuz foiz osilmaganiga ishonch bilan aytaman bolam o'zini o'zi osmagan bolamni chala jon paytida osib o'zlari tomosha qilib ketishgan shu ikkovini topib berishlaringizni shernazarova mauldaniesa tergovga tortib shu bolalarni topib berishiga manga yordam berishlaringizni so'rayman